Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, qadrli obunachilarimiz. Mana bugun biz yana navbatdagi oldayma romlarimizni o'rnatib oldik. Bu ishimizni qadrli kuzatuvchilarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumaniga o'rnatdik. Bu joyimizning uzunligi 13 metr. Qadrli kuzatuvchilar, har bitta oraliklardan mana bittadan qanot ochilishlar qilingan. Bo'ylari 3 metr. Bu oraligida ichkarida so'ri bor ekan. So'rim tepasiga kichkina 40 sm ko'tarib moslandi alkafonlarimiz. Ustunlari mana turbadan ekan. Turbani oldilarini chiroyli qilib alkafonlarni bekitib, go'zal holatda qilib o'rnatib berdik. Past tomonlari alkafonlari 90 sm ko'tarilgan. Ishimizga mana o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Xudo xolasa juda ham chiroyli holatda. Mana navbatdagi ustunlarni ham chiroyli holatda qilib ustunlarni alkafonlar bilan o'rab berdik. Mana eshiklarni zamonlariga keladigan bo'lsak, zamonlari ham har doimgidek original, ligrovkalari ham chiroyli holatda. Eshiklarini eni 1.30 sm eshik qo'yildi. Yanida bitta bakoy bilan. Mana qadrli kuzatuvchilar, eshikni bo'ylari 3.55. Navbatdagi ustunning oraliklari, bu ustunimizni oraligi ham mana 5 ko'zlik, buniki ham 5 ko'zlik, o'rtadan bittadan ochilgan. Bu ishimizni Akifani originaldan zalatoy dupidan tayyorlab berdik. Mana ishimizni hamma yo'g'ini ko'rib baho berishingiz mumkin. Mana chok holatlari ham juda ham chiroyli holatda. Oynalari yodiviy bir qavat. Qadrli kuzatuvchilar, bu ishimizni narxlariga keladigan bo'lsak, kvadratini 600 ming so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Bir kvadrati 600 ming so'mdan to'g'ri keldi. Mana ustunni oldinlarini, katta ustunlarini, mana hozir ichkarilarini ko'rsatib o'taman. Mana ichkilari turbadan qo'yilgan ekan. Ichkari taraflar, bet tarafini apishka qilib turbalarni mana yonboshlariga penalarni qo'yib, old tarafini apishka qilib o'rnatib berdik. Old tarafini mana shu turbalarni ham o'rashlari bilan 600 ming so'mdan to'g'ri keldi. Kanalda yangilar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolasa hali oldinda yangiliklarimiz juda ham ko'p. Bizning telefon raqamlarimiz 90lik 545 8801. Mehnatimiz yoqqan bo'lsa, bittadan like tayyorlaysizlar degan umiddamiz. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.